toshqin suvlari va suv oqimlarini xavf-xatarsiz o'tkazib yuborishni ta'minlash, qor ko'chishi va yer ko'chki hodisalari xavfini kamaytirish bo'yicha toshqinga qarshi viloyat komissiyasining yig'ilishi bo'lib o'tdi. Ta'kidlanganidek, so'nggi yillarda butun dunyoda global iqlim o'zgarishi sababli tabiiy ofatlarning soni tobora ortib bormoqda. Bahor-yoz mavsumida esa qisqa muddatda bir necha oylik normadagi yomg'irning yog'ishi, tog' va tog' oldi hududlarida sel kelishi, aholi punktlarini suv bosishi bilan bog'liq holatlarga olib kelishi tez-tez uchrab turibdi. Sodir bo'layotgan tabiiy xususiyatli favqulodda vaziyatlar tahlili shuni ko'rsatmoqdaki, iqlim o'zgarishi tufayli gidrometeorologik hodisalar yilning xos bo'lmagan davrlarida kutilmagan vaqtda sodir bo'lmoqda. Bu o'z navbatida joriy yilda aholini va hududlarni toshqin suvlari, sel oqimlari va ko'chki hodisalar bilan bog'liq favqulodda vaziyatlarning oldini olishga qaratilgan tadbirlarni yanada kuchaytirishni taqozo etadi. Yig'ilishda bu borada mutasaddi boshqarma va idoralar tomonidan 2024-yilda amalga oshirilgan ishlar atroflicha tahlil etildi. Mas'ullarning axborotlari tinglandi hamda joriy yildagi vazifalarga e'tibor qaratildi. Yig'ilish yakunida toshqin suvlari va suv oqimlarini xavf-xatarsiz o'tkazib yuborish yuzasidan 2025-yilda oldinda turgan eng muhim va zudlik bilan bajarilishi lozim bo'lgan vazifalar yuzasidan zaruriy topshiriqlar belgilab olindi.